Assalomu alaykum. Janglar olami o'zishini davom ettiradi. Layklarni begona qilmang, oldi qochdi qilmaymiz. Boshladik. Shohjahon Ergashev, Angel Martinez Hernandez. Katta jang. Toshkent vaqti bilan 11 avgust tongda Texas shahrida navbatdagi boks kechasi bo'lib o'tadi. Kechada hamyurtimiz Shohjahon Ergashev meksikalik Angel Martinez Hernandezga qarshi ringga ko'tariladi. Shohjahon Ergashev Uzbekistan 30 yoshda, bo'yi 1.79 cm. Professional boksda 22 ta jang, 22 ta g'alaba. G'alabalarining 19 tasi nokaut bilan yakunlangan. Birorta mag'lubiyatga uchramagan. So'nggi jangida Luis Alberto Veronni mag'lub etgan. Angel Martinez Hernandez, Meksika, 23 yoshda, bo'yi 1.75 cm, professional boksda 17 ta jang, 14 ta g'alaba. G'alabalarining 14 tasi ham nokaut bilan yakunlangan. Bitta mag'lubiyatga ega. Ikkita jangda durang qayd etgan. So'nggi jangida Jesus Antonio Robio bilan durang natija qayd etgan. Nakauntchiga qarshi nakauntchi, ko'ramiz kimning qo'li baland keladi. Biz esa shubhasiz Shohjahon Ergashevga muxlislik qilamiz va undan chiroyli g'alaba kutib qolamiz. Tanlangan raqib va jang bo'yicha fikrlaringizni albatta kommentariyada qoldiring. Jang natijasi bo'yicha eng birinchilardan Janglar olami kanali orqali bilib olishingiz mumkin. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Hozircha bizda shular. Qadrdon do'stlar, siz eng yaxshisiga loyiqsiz. Joningiz sog' bo'lsin.